Kimda kim bizlardan решётка si bilan oladigan bo'lsa, bonusini, фаркопка sini bepul beramiz. Yana bepul berdik bo'ldi emas, установка si, toklarni ham ulab ichida qilib beramiz bemalol. Bonusini, фаркопка sini qo'shib beramiz. Bu sizga 600-700 ming so'm olsangiz, 6 million 800 aylanib ketadi bu narsa. Arzon tushadi вообще. Bu bunchiki bonusdan foydalanib qolish kerak, keyin qimmatlab ketganda man olmabman demang, ustida bosish kerak, tamommi? Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugun sizlarga ham aksiya, ham bonus beraylik. Shu ikki variantda aksiya ham qilib beramiz. Ina bu yerda Vodiya pritsepimiz bor. Ot pritsep, специальный запаска balonlari yaxshi nalar bilan ajoyib variantda 24 million kelish ko'p Captiva фаркоп ichida shunday variantda bo'ladi. Tentlari 2 pritsep, 2 ot ketadigan bo'ladi bunga. Bemalol oldinda ina nelar ham bo'ladi, digiljaklari yaxshi 1,5 tonnalik замок lar bilan bo'ladi ina. Bemalol shunchaki заказ berajak bo'lsangizlar, заказ berib beraverasizlar bemalol. Ajoyib. Bu Vodiya 24 million sotib qo'yibmiz. Ertaga egasi keladi. Egasi ketmasdan burun ko'rsatib berjakmiz. Kim заказ bersak bo'lsa, bemalol beraveradi yine shunchaki. Bu yerda 1,5 3 metr 2 мост li 2 tonna, 2,5 tonna bemalol yuk ko'taradi. Решётка si olinadi, qo'yiladi. 13 million qilib beramiz. Endi shu yerda hamma prinsiplarni aytib o'tib ketaylik. Kimda kim bizlardan prinsip решётка si bilan oladigan bo'lsa, bonusini, фаркопка sini bepul beramiz. Yana bepul berdik bo'ldi emas, установка si, toklarni ham ulab ichida qilib beramiz bemalol. Shuni yana misol uchun sizga 700-800 ming so'm arzon olgan bo'ladi. 1,5 3 metr 2 мост li 2,5 3 tonna yuk ko'taradi. Решётка li variantda 13 million berasiz. 700-800 ming so'm tokingiz bilan фаркоп ingiz qo'shadigan bo'lsangiz, sizga 12 million 200, 12 million 300 aylanadi bu. Yomon baho bo'lmaydi. Bu yerda 1.40 2.60 размер tentlari bilan 11 million qilib beramiz. Yanqidan 700-800 ming so'm toki, фаркопка si, bonus qo'shib berib beraveradigan bo'ladi. Bu ichida bo'lib ketaveradi. Bu yerda yana 1.60 mollar uchun специальный 1.60 2,5 2 tonnalik yuk ko'taradi. Buni 10 million qilib beramiz. Фаркоп ichida qilib beramiz. Bu yerda 1.30 2.30 решётка si olinadi, qo'yiladi. 8 million 800 qilib beramiz. Bonusini, фаркоп ini qo'shib beramiz ichiga. Bu yerda 1.40 2.40 bu yerga olinadi, qo'yiladi. Bonusini va 9 million bahosi, bonusini, фаркопка sini ichida aytib beramiz. Bu yerda 1,5 2,5 2 tonnalik yuk ko'taradi. 8,5 million agar shunchaki variantlarda olsangiz, bonusini, фаркопка sini mutatib beramiz. Bu yerda 1.30 2 metrlik shu shunday bortli varianti 1 3 7,5 million chiqadi. Bonusini, фаркопка sini qo'shib beramiz. Bu sizga 600-700 ming so'm olsangiz, 6 million 800 aylanib ketadi bu narsa. Arzon tushadi вообще. Bu bunchiki bonusdan foydalanib qolish kerak, keyin qimmatlab ketganda man olmabman demang, ustida bosish kerak, tamom. Pastda telefon nomerlarimiz bo'ladi, bemalol aloqaga chiqasizlar. O'zbekiston bo'yicha yetkazib beramiz. U kelishilgan holatda bo'ladi. Xorazm bo'ylab Qoraqalpog'istonning Beruniy 4 kilading bepul, undan aryoni kelishilgan holatda bo'lib ketaveradi. Asa pastda telefon nomerlarimiz bo'ladi, bemalol aloqaga chiqaversiniz. Manzilimiz Tuprakqal'a tumani, Pitnak shahri, Damoz zavodi yonida. Hamma omad, sog' bo'ling, salomat bo'ling.